ما بردیم دافه دلم وسط این بلبشو دل نبندی مسافر. Nimaga xursandsiz, bova? O, buving olib kelyapman-da, shunga xursandman, bacham. O, buvim o'lganlarga 300 yil bo'ldi-ku. O, yangi buving, yangi. Ha, yana bir qariya bir momani surrab keladilar deb o'ya. Mana, bachalaring, buvlaringiz. Ana, tanishinglar, Sveta. Tanishing buvisi. Ana bu Zokirjon, ana bu Jabborjon. Ikkovi ham erka nevaralarim mana bular. Ibik, o Temir buva, navara kelin muborak. O, Chori buva, navara kelin sizda bo'ladi. Bizda xotin. Ibik, kimni xotini? Zokirjonni xotinimi? O, yo'q. Ha, Jabborjonni xotinimi? O, yo'q. A, unda kimni xotini? Mani xotinim. Sizni? Voh, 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 voh. Voh, voh, Ey, voh, voh. Chori buva, ko'p aylanmang, ko'z tegadi, ko'p aylanmang. Temir buva, qarasangiz ham bilasiz. E, qo'ying, ey, qo'ying. Mol bozorga chiqsangiz ham zo'r zo'rlar. Yo'q, ey. Ey, menga qarang. Oti kim buni oti? Sveta. Sveta, ay, Sveta ham o'zi ham блондинка Sveta ekanda. Ey, ey, ey. Menga qarang, qani qayerdan topdingiz buni? Shunda ertalab turdim. Eshigi ochsam, savatda turibdi, onasi tashlab ketibdi. Nima kuladi? Gap o'ldirasiz. Ha. Bo'lmasa shuni onasiga ayting, mani ham darvozam oldiga bitta savatda tashlab ketsin.